Hani bu lavhada biz qanday qilib HTML bilan va CSS bilan ishlashni o'rganamiz. Bu HTML va CSS nimalar? Nima degani bu? Demak, siz veb-saytni ko'rgansiz. Ya'ni sahifa, veb-sahifa. Masalan, facebook.com, yahoo.com, yana instagram.com va boshqa veb-saytlar. .com, .uz. Newsga kirgansiz, xabarlar o'qigansiz va shunga o'xshagan misollar. O'sha saytni qanaqa qilib qurish? O'shani bilish uchun siz avvalambor HTML, ya'ni HTML ni bilishingiz shart. Bu HTML nima degani? HTML bu veb-saytni sahifasini quradigan til desak ham bo'ladi, programma tili desak ham bo'ladi, lekin bu programma tiliga kirmaydi. Uni keyin gaplashamiz. Lekin hozircha programma tili deb turaylik. Man uni keyin tushuntirib beraman. Haqiqiy programma tillari bilan HTMLni farqi nimadaligini masalaga keyingi darslarda tushuntiraman. Hozircha HTML nima? Birinchi boshlanish uchun keling biz nima deydi? O'sha bitta HTMLni o'rgan degan bir sahifa bor. W3 Schools deydi. O'shanga kiramiz. So, W3 Schools. Okay. Bu saytga kirsangiz, HTML to'g'risida ma'lumot beradi. Men sizlarga shu saytdan foydalanib, qanaqa qilib HTML'ni o'rgansangiz bo'ladi va o'sha o'qish jarayonini, ya'ni o'rganish jarayonini men sizlarga tezlashtirishni o'rgataman. Bunaqa uzoq cho'zilib ketmaydi. Demak, HTML'da biz o'rganishni avvalambor nima deydi? HTML nimaligidan. Nima degani bu? HTML bu Standard Markup Language for Creating Web Pages. Ya'ni bu markup tili bo'lib, veb-saytlarni yaratadigan o'sha programma tili hisoblanar ekan. HTMLni nima degani bu HTML? HTML degani bu Hypertext Markup Language degani. HTML bu veb-saytlarni strukturasini, ya'ni skeletini tashkil qiladi. Ya'ni bu HTML'ni yaratishda asosan siz elementlardan va HTML'da varaqlarini bloklardan qurasiz. Va HTML bu taglardan iborat. Taglar bu men sizga hozir tushuntirib o'taman nima degani. Tag degani siz nimaiki internetga ulanarkansiz, любой, masalan, telefon orqalimi yoki oddiy kompyuter orqalimi ko'p adashmasam bir 90-95% baribir HTMLga bog'lanadi. HTML orqali, ya'ni yordam orqali informatsiyaga nima deydi, sizga informatsiyani yetkaziradi. Demak, keling biz avvalambor oddiy sahifa qurishga harakat qilib ko'ramiz. Okay? Oddiy sahifa. Oddiy sahifani qurish uchun bizga avvalambor ko'p narsa kerak bo'lmaydi. Juda ham ko'p narsa kerak bo'lmaydi. Endi hozirgi bu darsimizda biz oddiy notepad yoki terminaldan foydalanib, endi bu siz qaysi kompyuterdan ishlatayotganingizga bog'liq. Demak, hozir hammaga ma'lum ikki xil kompyuterlardan iborat. Значит, Windows, ya'ni Microsoft kompaniyasining kompyuteri va Apple kompaniyasining kompyuteri, uni MacBook yoki MacBook Air deyiladi. So, ikkovlardan bittasini siz foydalanayotgan bo'lishingiz kerak. Ularni farqi juda ham ko'p emas. Faqat ularni operatsion sistemalarida farqi bor xolos. Atak maqsadi ikkalasini ham bir xil. Demak, agar siz Windows ishlatayotgan bo'lsangiz, sizga Notepad kerak bo'ladi. Notepad topish uchun siz Start nimasiga bosasiz, chap tomonda Startga bosganingizdan keyin u yerda Notepad'ni ochasiz. Agar siz MacBook'da bo'lsangiz, sizga terminal kerak bo'ladi. Terminalda siz mana bu qilib, mana bunday qilib topishingiz bo'ladi. Okay? Demak, men hozir folderni ochdim. Web development degan desktopimdan. Okay, mana bu yerda. Biz mana shu yerga qurishni boshlaymiz. Demak, bizga veb-sayt qurish uchun nimalar kerak bo'ladi? Bizga asosan index deb ochamiz. Index HTML deb.
birinchi navbatda, okay. Index.html degan page kerak bo'ladi. Biz buni qaysi bir yo'li bilan nima deydi? Notepad orqali ochsak ham bo'ladi yoki sizni sevimli anaqangiz bo'lsa, editor, ya'ni kod editor deydi. Men buni ko'proq PHP Storm'da ishlataman. So, men hozir buni PHP Storm'da ochaman. PHP Storm'da ochib okay. So, endi biz hozir PHP Storm'ni ochamiz. Okay. Demak, men PHP Storm degan applicationni ochdim. Men shunda ishlayapman. Bu bizga nima beradi? Bu process sizga mana shu ochayotgan, mana shu ishlayotgan folderlar, fayllaringizni jamlab, organizovat qilib, mana bu yerga ochib beradi application ichida. Endi bu degani siz mana bu yerga hadib kirishingiz shart bo'lmaydi. Buni bekitsak bo'laveradi. Endi PHP Stormni ochamiz. Mana double click qilib index.html ochsak, mana uje bizga editor, ya'ni modify qilgani bizga window ochildi. Demak, endi biz borib yana saytimizni ochamiz. Saytimizni W3 schoolini mana bu yerda va birinchi qilgan ishimiz bu mana buni mana bu tekstlarni, kodlarni biz copy qilamiz. Demak, mana buni copy qilasiz. Va PHP Stormingizga borib, mana bu yerga qo'yasiz. Okay. Save qilganimizdan keyin biz mana buni kichikroq qilib, ozgina kichikroq qilib va bizim mana bu yerda saytimiz bo'ladi mana. Endi uni qanaqa ochish kerak? Endi qarang. Hozir tushunib qolasiz hozir nima qilayotganimizni. Boshida tushunmasligingiz mumkin, bu hech siz xavotir olmang. Bu yerda tushunmaydigan narsalar ko'p bo'ladi, lekin uni hozir men sizga tushuntirib o'taman. Okay. Demak, biz nima qildik? Biz o'sha ochgan faylimizni, to'g'rimi? Mana bitta faylimiz bor bizda. Mana index.html'da biz shuni mana bu PHP Storm degan applicationni ochib, to'g'rimi? Mana PHP Storm degan. Endi hozir bu HTML'ni hammasini biz o'rgana olmaymiz bitta darsda, lekin bu sizga boshlanishi bo'lish kerak. Demak, shu W3 Schools degan veb-saytni men sizga ko'rsatib berdim. Siz u yerda davom ettirib ketaverasiz. Mana sizga bu boshlanishi. Ko'rib turganingizdek, bu qiyin emas. So, W3 Schools ochasiz. Okay. Va birinchi sahifaga borasiz, HTML'ni mana bosasiz, Learn HTML. Bu yerdan mana o'qib davom etib ketaverasiz. Biz mana uje biz ko'pini uje qilib bo'ldik mana. Ko'plarni o'rganib chiqdik mana. Ko'rdingizmi? I va bu yerda qana qilib praktika qilish mumkin. Mashg'ulotlari ham bor bu yerda. Lekin biz uni o'zimizni saytimizni ochishga harakat qildik va shu orqali sizga HTML qanaqa ishlashini ko'rsatdim. Endi davay endi keling men sizga ozgina CSS ni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Shu bilan siz HTML va CSS ni o'rganasiz. Xo'p. HTML o'rganish uchun biz avvalambor CSS ni o'rganish uchun CSS ga bosamiz. Okay? CSS nima degani bu? Demak, biz HTML'da bilamiz. HTML bu saytni strukturasi, ya'ni skeleti hisoblanar ekan. To'g'rimi? Agar o'zimizni o'zbek tili bilan aytganda, mana masalan misol keltiraman. Uyni olaylik. Uy qurishda har xil yo'nalishlar bor.
Yani kıştan kursa boladı. Materyallardan, doğru mu? Tahtadan kursa boladı. Betondan kursa boladı. Ve hakiki tarihi Özbekhanı üylerini hesabı alıp edildiğin bulsam, yani payda var. Yani tahtadan kurup arasıya kessek. Dedi mi? Ne dedi? Kanaka tildi yapıradı. Hamma vilayette halkı şeyde halkı yapıradı. Vilayette mesela Farg'onada, Qo'qonda, Marg'ilonda kesek kurup keseklerini içine koyup ünlü skeletini kuradı. Doğru mu? Ünlü skeleti. Yani takçıla kuruladı. Eşikte onurlarını kuruladı. Tamı bekledi. İta gidelim. Bunu biz HTML deyimiz. Eğer siz HTML'ı kurup ogenek, yani skeletini kurup ogenek, onu şu aş dedi, şu siz, doğru mu? Şpakilofka bilen. Eşikler koyarsız. Doğru mu? Aynayla koyarsız. Ki onu renklerge boyaysız, kraska bilen, lampiçkala koyarsız. Bunların hamasını CSS kıladı. Bunu CSS deyimiz. Çünkü aldı mı? Demek CSS bu language that describes the style, yani HTML'ini, biz kurgan HTML'ini, style'ını bu, yani özgatırarken. Doğru mu? Biz hazır şunu, style'ını özgatırışka hareket kılamız. Siz bunu devam ettirip okup getirirsiniz, ben onu özüm sizge, özümü dilim boyunca, yani özümü çünçem boyunca çöntürüp veremem. Demek CSS'ini biz başlaştan aldık. Devam edelim, açıkça space'lerde uçurup da şeylik de. Biz onu header'ın içine açalımız. Yani style, yok, tag açalımız, style. Okay. Hamma CSS'nin kodları, bana şu style'ını içine çıkardı. Okay. Style'ını içine çıkardı. Şimdi yine ne bakalım. Mesela siz site'inizin rengini özgürtmek doğru mu? Kurup dururken kaysi elementler bulsa, mesela her bir element bana H1 yani heading. Doğru mu? Paragraf, resim, kontak, onu rengi, onu arasındaki bugün masafa, halesiz bunu granite yani çekerek kuruş mu, renklerini mi? Ne mi halesiyiniz? Şunu CSS kıladı. Demek birinci bizi maşallahımız bana şu sıranışkanımızın yani sayfamızın background'unu yani arkasındaki bugün rengini özgürtürüz. Bunu biz kanı kılamız. Demek siz uşa bari yani mana shu ko'rib turgan hamma sahifani nimasini tagi bu body hisoblanadi. Body. Ko'rdingizmi uni? Body. Shuni siz ismini yozasiz va ichiga nima qilmoqchiligingizni u yerga yozasiz. Masalan, men background'ini o'zgartirmoqchiman. Masalan, o'zi mana javobini beryapti, background va u yerga men rangini beraman. Rangini masalan qizil deb beradigan bo'lsam, bir xil paytlarda mana bu rangini tanlashga sizga imkoniyat beradi. Mana har xil ranglar bor masalan. Endi siz qaysi rangni tanlaysiz, u sizga bog'liq. Deylik, mana sizlar mana shu rangni tanladingiz. Va men uni hozir saqlanish qilib, bu yerga kelib refresh qilsam, mana sahifamni background'ini rangi o'zgardi. Ko'rdingizmi? Bu juda ham osongina bo'ldi. Osongina. Hech qanaqa ortiqcha ko'p programma ham yozmadim. Ko'rdingizmi? Endi davom ettirib ketaveramiz. Men buni rangi menga yoqdi deylik. Xohlasangiz buni boshqa rangda yozishingiz mumkin, xohlasangiz ko'k, xohlasangiz qora, bu sizga bog'liq. Endi men sahifamni xush kelibsiz degan joyini men qora emas, men boshqa rang qo'ymoqchiman. Bu qanaqa qilib belgilayman? Demak, men buni birinchi o'rinda HTML'ni elementini topaman. Nima bu? Okay? Demak, buni topamizda mana 21-chi liniyada H1 degani bor ekan, to'g'rimi? Endi qarangda bunaqa H1 dan juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Lekin men hozir buni H1 ning rangini o'zgartiraman desam, bu hamma H1 ishlatilgan H1 larning rangini o'zgartiradi. Lekin men buni faqat shu masalan 5 ta H1 bo'lib tag ishlatgan bo'lsam, faqat shuni o'zini ishlataman desam, men bunga class, ya'ni class nom beraman. Deylik, masalan H1 ga men class deyishim mumkin. Buni ichiga aytamanki, my heading deylik. Masalan, to'g'ri mu? Men bu yerga kelaman-da, agar class bilan siz class belgilagan bo'lsangiz, class aytasizki my heading deysiz-da. Ko'rdingizmi? Ya'ni bu mana shu my heading, ko'rdingizmi? Masalan, H1 desam bo'ladi. Bemalol bo'ladi, chunki bizda hozir bitta-da bu.
deylik mana h1 deylik. Endi ben bunu rengini başka renk kılmakçıyım. Mesela color. Doğru mu? Deylik bunu rengini biz kanaka renk birimiz. Bunge kanaka renk oturadı. Kök deyimiz mi? Rengini sal açırak kılamızdı. Bunge benim çeçi koprak yashil o'tirsa kerak. Yashilni ko'raylik. Yashil emas, men bu qanaqadir yashil ham bo'lar ekan. Yashil bilan tilloga o'xshagan ko'kroq jigarrang rang. Buni belgilaymiz va buni save qilib refresh qilaman. Juda ham yoriq. Bizga bu bo'lmadi. Biz uni qora yo orqasini sal ko'paytiramiz rangini. Ya'ni cho'mdiroq qilamiz. Juda ham nimaga o'tirishiga to'g'ri kelmaydi. Ko'k qilamiz, mana ko'kda qolaversin. Endi bu sizni anaqaga bog'liq. Ana. Ko'p deganingizda qora rangni biz ko'kka aylantirdik. Endi davom ettirib ketaveramiz. Demak, rasmim ham yaxshi turibdi, lekin men bu rasmga nima deydi, qoniqmayapman. Turgan joyi yoqmayapti menga. Va uni orasiga men nima deydi, granitsasini men rang qo'ymoqchiman. Keling, biz shu to'g'risida ishlaymiz. Demak, manda img bor, ya'ni img bu mana bu img ni topasiz. Rasmimiz img si bor. Mana img ko'rdingizmi? So img ni kirasizda bu yerga aytamizki, men borisini men 1 piksel, ya'ni bu kompyuter sohasida ko'rib turgan ekraningizni siz piksel yoki protsent bilan o'lchaysiz. Bu asosan ko'proq piksel bo'ladi. Okay? Kamerada siz e'tibor bergan bo'lsangiz, rasmga olganingizda o'sha rasm, har bir rasmda siz ekrandagi ko'rgan rasmlaringiz piksel bilan o'lchanadi. Ya'ni kichkina turbucha narsalar bo'lib ketadi. Agar uni rasmingizni siz zoom in qilib, ya'ni katta qilib ko'rgan saringiz, katta bo'lgan sari kichkina turbucha, ya'ni bo'limlardan iborat. Mana shular o'shalar pikselchalar, kichkina piksellar. Okay, so men uni aytamanki, deylik dot deyman, ya'ni bu точка точка va rang beraman. Masalan, rangini deylik qanaqa rang berishimiz mumkin. Keling, rangga biz qizil beramiz. Okay, refresh qilaman. Juda ham kichkina ko'rindi, lekin buni katta qilishimiz mumkin. Buni katta qilish uchun masalan 3 yoki 4 qilishimiz mumkin. Masalan, 5 qilsa juda katta bo'lib ketadi. Shuning uchun biz buni 3 qo'yamiz. Tushundingizmi? 3 qo'ydik. Endi mana hozir buni refresh qilsam, как раз o'z me'yorida. Rasmim mana hozir 4 burchak bo'lib nimaga ulandi. Endi biz hozir mana bu bizni pastdagi kontakt nima informatsiyamiz bilan mana bu kontaktmi, ya'ni bizni formamiz bilan tepadagini ajratish uchun biz bu yerga nima deydi? Div, ya'ni div box deydi, buni qo'yamiz. Div box. Buni hozir tushunmasligingiz mumkin, lekin e'tibor berib boravering. Sekin-sekin tushunib borasiz. So, div qo'yamiz. Keling, buni orasini ozgina ochamiz. Yana bitta mukayam div ochamiz. Okay. Okay. Endi buni divga biz class nomini bersak, buni aytamizki, top content deylik. To'g'rimi? Va bunga biz classda nomini bottom content deymiz. Bu xohlagan tilingizda, xohlagan sizni tilingizda yoki xohlagan nomingiz bilan yozishingiz mumkin buni. Buni hech chegarasi yo'q. Bu prosta sizni ajratish uchun xolos. Mana top content va bottom content. Ko'rdingizmi? Okay. Demak, endi men hozir klassga kiraman. Top contentga kirib turib, p ga kirib turib, men float left qilaman. Va yana bir marta top content deymanda, img deyman va float left deyman. Qara, endi hozir tushuntiraman nima qilganimni. Refresh qilsam,
ko'rib turganingizdek rasmimni chapga qo'yib ko'rdingizmi? Va kontakt me formlarni yoniga tengma-teng bir xillamaga qo'ydim. O'xshayapti sekin. Demak, mana bu H1imiz bor-ku, mana buni olib tashlasak bo'laveradi, bizga kerak emas. Buni olib tashlaymiz. Okay. Endi mana orasini ko'rsangiz, juda ham orasi yaqin bo'lib qolganda, biz buni hozir ozgina uzoqlashtiramiz, ya'ni oraga ozgina space qo'shamiz. Buni qarab qo'yamiz. Men buni oldiga kelamanda, rasmimda o'ng tomoniga margin right deymanda 5 piksel, ya'ni joy qoldiraman. Ko'rdingizmi? Ozgina surdi. Xolasa men uni ko'proq surishim mumkin. Masalan, deylik 30 piksel desam bo'ladi. 30 piksel desam ancha surib tashlaydi. Endi kontakt me bo'ldi. Agar men xohlasam yana kontakt me formga men backgroundini o'zgartirishim mumkin. Qana qilib? Buni backgroundi addena, buni backgroundi addena bo'lishi mumkin. Uning uchun men aytamanki, barim content deymanda va buni backgroundini deylik, bu rangga belgilashim mumkin xohlasam. Aytgancha, siz ranglarni ingliz tilida yozishingiz mumkin. Ya'ni red, white, brown va hokazo yoki siz uni hexadecimal degan mana bu nomerlarini yozishingiz mumkin. U o'sha W3 School degan saytda hammasini tushuntirib bergan. Qaysi nima nomer qaysi rangga to'g'ri keladi. Masalan, eng asosiylaridan men tushuntirib berib o'taman. 0 0 0 0 0 0 bu qora. Agar F F F F F F oltita bo'lsa bu oq. So 0 0 hamma 0 lar bo'lsa bu qora. Hamma F lar bu oq. Tushuntirdimmi? Endi biz hozir buni rangini deylik, bu rangni biz qaysi rang tanladik? Keling, mana shu rangni tanladik. Bisk. Va buni hozir refresh qilsam, ko'rib turganingizdek, buni rangi o'zgardi. Chiqyapti. Xuddi shu o'shanga o'xshagan narsa. Endi bu juda bashkana bo'lib ketadi-da, biz buni o'chiramiz va eski holatga qaytaramiz. Okay. Endi ketaveradi shuna qilib. Mana ko'rganingizdek, buni hozir kichkina qilsangiz mana bunaqa bo'lib qoldi, katta qilsangiz mana bunaqa bo'lib qoldi. Demak, biz hozir barimga kiramiz. Tochka barim. Content. Bootcamp float left, ya'ni float degani bu muallaq anaqada oqish degani. Okay. So top content, top left bo'ldi. Endi biz mana floatlarni olib tashlasak bo'laveradi. Bizga bu hozir shart emas. Eng asosiysi siz tushundingiz bu nima qilganimizni. Maqsadim o'zi shundan iborat edi. Sizga faqat shu boshlanish HTML'ni va boshlanish CSS'ni tushuntirish. Mana ko'rib turganingizdek, biz yo'q narsadan kichkina bir sahifani boshlanish rangini, ya'ni strukturasini qurdik va ularni stylini qurdik. Mayli, bo'lmasa endi biz qolganini endi sekin davom ettiramiz. Demak, sizga uy vazifasi HTML'ni ochasiz. Tushuntirib o'tganimdek, to'g'rimi? I bu yerda o'rganishni boshlaysiz. Har bittasini siz sekin o'qib chiqib, o'rganib chiqib, o'zingizni sahifangizda o'rganasiz. Masalan, har bitta, masalan, ketaverasiz, deylik, qayerga ketdingiz? Masalan, colorga keldik deylik. Color mana har xil ranglar aytganimdek, ko'rdingizmi? Xohlasangiz bu yerda try yourself deydi, mana try yourself qilsangiz mana ko'rib turganingizdek ranglar bor. Deylik, biz paragrafni ko'rdik, to'g'rimi? Mana P paragraflar mana har xil nimalar bo'ladi. Keyin biz image ko'rdik. To'g'ri, mana image ga kirsangiz. Mana hali img source aytgancha biz yana bir narsani esdan chiqardik. Siz uni uzunligi va bo'yiga siz
nömer berishingiz mumkin, piksellar har xil. Agar siz oddiy 500 desiz, buni avtomatik piksel deb qabul qiladi. Keling, o'shani bir qilib ko'ramiz. Biz saytimizni imijini biz katta qilmoqchimiz deylik, to'g'rimi? Men uni kelamanda, xohlasam uni CSS orqali qilishim mumkin. Bu CSS orqali qilingan yaxshiroq. Yoki xohlasam buni bu yerga kirib width belgilab qilishim mumkin. Lekin keling, shuni biz CSS orqali qilib ko'ramiz. Ya'ni width deyman. Width bu yoniga 400 piksel desak, bu juda ham katta bo'lib ketadi. Height'ini 350 deymiz. Va hozir buni refresh qilsam, ko'rdingizmi, katta bo'ldi. Katta bo'ldi. Va davom etib ketaveradi bu yog'i.